Bir er xotin kechqurun ziyofatga ketishibdi, bitta kichkina o'g'illarini tashab, uxlatib qo'yib, ziyofatga ketishibdi. Ziyofatga ketib, ancha qolib ketishibdi, bola kechasi uyg'onib ketib, hech kim yo'q qarasa, qorong'u, qo'rqibdi. Shu qo'rquvdan qutulish uchun otasi katta televizor olib kelgan ekan uylariga. Televizorni yoqaman deb, pultni oqtarib, televizorni tepasi degan shekilli, tepaga chiqib, televizorni tushirib yubordi. Televizor pastga tushib, sinibdi. Ota-ona ziyofatdan kelishdiki, uyda televizor sinib yotibdi. Otani g'azabi keldi. G'azabi kelib, kim qildi buni? Bola yig'lab, men shunaqa yoqaman deb sindirib yubordim. Sen hali shunaqa qildingmi dedi-da, bolani urib so'kib, qo'lini ikkita qo'lini bir-biriga qilib, rezinka bilan bog'ladi mahkam. Va hammomga olib kirib, ertalabga tushatda yotasan, seni jazoing shu dedi. Kirib ketib uxladi. Tongda ota-ona eshikni ochib qarasaki, hammomda qo'li bolani qo'li ishib ketgan. Chunki rezinka qisib qonni o'tkazmasdan ishib ketar ekan. Rezinkani yechishdi, lekin qo'li qo'l juda yomon ahvolda. Ota-ona tezda uni shifoxonaga olib borishdi. Doktorlar bu qo'lni tezda kesmasa qolgan tanaga ham o'tib ketadi deyishdi-da, ikkita qo'lni oshig'idan kesib tashlashdi. Yosh bolacha, 3-4 yashar bola. Ikkita qo'li yo'q. Ota-ona bilan birga o'tirar ekan, ovqatlanishga qiynaladi. Shunda bola otaga aytardiki, otajon, doktorlarga ayting, ikkita qo'limni qaytib berishsin. Katta bo'lib pul topib ishlab, men sizga ko'pgina televizorlar olib beraman, otajon, qo'limni qaytib berishsin dedi. Ko'ryapsizmi? O'sha paytda agar Allohdan rozi odam shu ishni qiladimi? O'zini jigari, orzular bilan shu farzandni ko'rgan o'zini farzandini nima qildi? Bu nimadan kelib chiqadi? Allohdan rozi odam bir ish bo'ladigan bo'lsa tezda g'azabi kelmaydi. Telefoningiz sinib qoldi, bunga siqilmang. Yo'qolib qoldi, siqilmang. Bu matoh bilan hayotingiz hal bo'lib ketmaydi. Alloh yangisini beradi. Avtoulovingizni urdingiz, birov bilan tegizib oldingiz, tezda tushib yoqalashmang. Balki Allohning aytgani bo'ldi. O'zimiz sog' qoldik, birodar. Behikmat hech narsa bo'lmaydi. Alloh nimani iroda qilsa shu bo'ladi. Biz Allohdan rozi bo'lib yashasak, hayotimiz ham va oxiratda Robbimiz bizdan rozi bo'ladi.